Oyog'imiz bir xil ekan, a? Yo, man bir xil, sizni oyog'i ham sanikidan yaxshi. Yo, o'zimga yoqadi lekin oyog'im hech ko'p. Ha, mayli. Bitta qilib ko'rsam maylimi? Ha, mana buni ushlab turaverasizmi? Sal og'irroq edi shunaqa. Yo'q. O'zi qanday ko'taradi? Nima? Beling tekis qilib, beling tekis holda ko'tarish. Ha, bo'l. Ey, to'xtang, menda bitta narsa bor edi. Nima narsa? Tekdan degan. Qo'limdagi mahsulot hech qanday kimyoviy mahsulot emas, balki 100% tabiiy giyohlardan tayyorlangan biologik aktiv ozuqa hisoblanib, dunyoda analogi yo'q. Turkiston ayugasi o'simligidan tayyorlangan ushbu mahsulot 12 yoshdan katta bolalar va o'smirlar, kattalar uchun mo'ljallangan bo'lib, unda odam organizmi immunitetini va jismoniy quvvatini oshirishga yordam beradi.